Devam edemez. Isıqlıq elektr stansiyaları aktedorlik cəmiyyəti Toshkent Isıqlıq elektr markazı filialı və Toshkent Dövlət Texnika Universiteti ortasında memorandum imzalandı. Maqsad energetika sahası üçün mələkəli kadrlar yetkəzib berişdi. Oquv tizimini dual təlim jarayonida təşkil etişdən ibarat. Ushbu chora-tadbirlar dövlətimiz rahbari raisligida energetika jamkorligini ta'minlash, muqobil quvvatlardan foydalanishni kengaytirish masalalari muhokamasi bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan ustuvor vazifalar ijrosi doirasida amalga oshirilmoqda. Dual ta'lim talabaga ta'limni o'z yo'nalishiga mos tashkilotda mehnat qilish bilan birga olib borish imkoniyatini beruvchi tizimdir. Imzolangan memorandumga asosan raqobatbardosh kadrlar tayyorlash, malaka oshirish kurslarini tashkil etish, ilmiy tadqiqotlar olib borish maqsad qilingan. Yil boshidan beri ta'lim maskanining 31 nafar vakillari Isiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi elektr stansiyalar va markazlarda o'z ilmiy tadqiqotlari bo'yicha ish olib borishdi. Mana shu shartnomalar imzolanishdan oldin mana shu Toshkent Issiqlik elektr markazini yangi quvvatlari bilan tanishildi. Mana bularni barchasini, ya'ni mana shu zamonaviy ishlab chiqarish jarayon texnologiyalarini albatta talabalar o'zlarini olayotgan mutaxassislik fanlardan bilim ko'nikmalarida bilishlari lozimligini yana bir marta qayd qilindi. Yoshlarimizni nazariy bilimlarni amaliy ko'nikmalar bilan mustahkamlash maqsadida Toshkent Issiqlik elektr markazida o'quv markazi kafedra filiali tashkil qilinganligi, mana shu o'quv markazida yoshlarimizni o'quv mashg'ulotlarini olib borish uchun barcha sharoitlar mana yaratib berilganligi, yoshlarimizga dars berish uchun ishlab chiqarishdan mutasaddi vakillarni belgilanganligi, mana shu dual ta'lim tizimini shakllantirishga hamma sharoit yaratilganligini qayd qilmoqchiman. Yosh kadrlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tizimda kamida 5 yil ishlagan xodimlarni sirtqi ta'lim shaklida o'qitish maqsadida 2024-2025 o'quv yilida 22 nafar xodimlar oliy ta'lim dargohiga yo'naltirilishi reja qilingan. Hozirda Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyatining 130 nafar xodimi Toshkent Davlat Texnika Universitetida tahsil olmoqda. Ularning bilimini oshirish maqsadida soha faxriylari, professor o'qituvchilar ishtirokida doimiy ravishda turli mahorat darslari ham o'tkazib kelinmoqda. Bo'lib o'tgan tadbirimizda Toshkent Davlat Texnika Universiteti bilan hamkorlikda dual ta'lim tizimini, ya'ni 4+2 ko'rinish asosida yo'lga qo'ydik. Bu kelgusida bizda hozir amaliyot o'tadigan talabalarni malakasini yanada oshirishga va kelgusida davlatimizni rivojiga o'z hissasini qo'shadi deb umid qilaman. Hamkorlikdagi loyihalar doirasida jamiyat tomonidan Texnik universitetining Issiqlik energetikasi fakultetidagi o'quv laboratoriyasi qayta ta'mirlandi va jihozlandi. Joriy yil boshidan energetika yo'nalishiga ixtisoslashgan oliy ta'lim muassasalarining 600 dan ortiq talaba yoshlari Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tizim korxonalari va filiallarida amaliyot olib bormoqda.